assalomu alaykum qadrli o'quvchilar bugungi otgan tong peshonamiz uzra nurlanib turgan quyosh hammamizga muborak bo'lsin sizlarga yaxshi kayfiyat tilab o'zbek tili darsini boshlaymiz darsimizning mavzusi fe'l fe'l nisbatlari fe'l mayinlari darsimizning maqsadi o'quvchilar bugun sizlar bilan fe'l fe'l mayinlari fe'l nisbatlari yuzasidan olgan bilimlarimizni mustahkamlaymiz matnni tahlil qilib undagi fe'l so'z turkumiga doir so'zlarning nisbat va mayllarini aniqlab matn bilan ishlash malakalarimizni oshiramiz halol mehnat kishida qadrlash sifatini shakllantirishini tushunamiz o'quvchilar sizlarga quyidagicha savol ta'magirlik nima ta'magirlik ochko'zlik birovdan moddiy foyda olishga intilish manfaat kutish o'z nafsini boshqalardan ustun ko'rish ta'ma balosiga giriftor bo'lgan kishilarda nomus, hayo degan yaxshi sifatlar bo'lmaydi bo'lmagin mubtalo duchor tama aylar insonni horu zor tama yo'q qilur himmatu qanoatni oladur oldan ixtiyor tama noni minnat uchun egur bo'yning qiladur ko'zini intizor tama yuzdan otkay hayou sharmingni g'ayrating kuydirar nori tama hirsi dunyo qiladi qorundek xotam isming yutar mori tama o'quvchilar rasmlardagi hasharotlardan qaysi biri tamagir deb o'ylaysiz keling hozirgi matnda bu savolga aniqroq javob topib olamiz matnni o'qishdan oldin sizlarga quyidagicha topshiriq matnni o'qing undagi asosiy fikrni aniqlab sarlavha tanlang bu sarlavhalar mehnatkash chumoli tekinxo'r ari halol rizq bir kuni arining ko'zi zo'r mashaqqat bilan iniga don sudrab borayotgan chumoliga tushdi tamagirligi tutib dedi ey chumoli o'zingni bu qadar azobga qo'yishingdan muddao nima mening hayotim yemish ichmishimga qarab ish tutsang bo'lmaydimi dasturxondagi har qanday taom mensiz yeyilmaydi shamolni minib uchaman istagan yerga qo'naman xullas ko'nglim nimani tilasa shuni yeyman so'ng parvoz qilib to'g'ri qassobning do'konidagi go'shtga qo'ndi qassob qo'lidagi pichog'i bilan uni mo'ljalga oldi va nimdalab tashladi shu yerda yurgan chumolilar esa uni sudrab ketdilar mana o'quvchilar sizlar bilan matnni birgalikda o'qidik endi aytingchi bunda qanday timsollar berilgan juda to'g'ri majoziy timsollar ari va chumoli timsollarida insonlarning fe'l atvorlari yashiringan matndan to'g'ri xulosa chiqarasiz degan umiddaman hozir esa keyingi topshiriqqa navbat keyingi topshirig'imiz matndan fe'llarni topib uning nisbat va maylini izohlang endi tekshirib olamiz matnga halol riz sarlavhasi to'g'ri keladi fe'llarning izohi tushdi aniq nisbat Хабармайлы. Деді, анығы нысбат хабармайлы. Түтсәң болмайды мү? Анығы нысбат шарпмайлы. Ейілмайды. Мачхул нысбат хабармайлы. Үчөман қонаман. Анығы нысбат хабармайлы. tilasa aniq nisbat shart mayli yeyman aniq nisbat xabar mayli qo'ndi aniq nisbat xabar mayli oldi aniq nisbat xabar mayli tashladi aniq nisbat xabar mayli sudrab ketdilar aniq nisbat xabar mayli topshiriqni shunday bajargan bo'lsangiz barakalla endi sizlar bilan fe'l haqidagi bilimlarimizni yodga olamiz harakatning ma'nosini ifodalovchi mustaqil so'zlar fel deyiladi fe'l shaxs yoki narsa buyum bilan bog'lanib uning harakatini va holatini anglatadi rasmlarga diqqat qiling bunga qarab har bir kasb egalarining bajaradigan ish harakatiga gaplar ayting va undagi fe'llarning zamonini aniqlang uchuvchi osmonda parvoz qiladi muallim o'quvchilarga ta'lim beradi loyihachi dasturlar yaratadi haydovchi mashinani haydaydi tikuvchi liboslarni tikadi bu gaplardagi fe'llar qiladi beradi yaratadi haydaydi tikadi nima qiladi so'rog'iga javob bo'ladi o'tgan zamonda ish harakat bilan uning bajaruvchisi orasidagi munosabatning ifodalanishi fe'l nisbati deyiladi nisbatlar besh xil bo'ladi aniq nisbat ish harakat ega tomonidan bajarilishini bildiradi nisbat qo'shimchasi yo'q masalan bahor keldi zafar o'qidi o'zlik nisbat harakat boshqaga o'tmay bajaruvchining o'zida qoladi n in l il qo'shimchalari bilan yuzaga keladi masalan qiz tarandi ilon sudraldi majhul nisbat ish harakatning bajaruvchisi noaniq n in l in qo'shimchalari bilan hosil bo'ladi masalan ton qoziqqa ilindi yer haydaldi orttirma nisbat ish harakat boshqa shaxs yoki narsa tomonidan bajariladi t tir dir ir ar giz kiz qiz g'iyz masalan o'qit ochtir kuydir kechir qaytar tutqiz yo'rg'iz kabi birgalik nisbat ish harakat bir necha shaxs tomonidan bajariladi sh ish lash qo'shimchalari yordamida yuzaga -e keladi masalan so'rashdi ko'rashdi bahslashdi fe'l mayinlari ish harakatning voqelikka munosabatini moyilligini ifodalaydigan toifa mayil deyiladi fe'l mayinlari to'rt xil buyruq maylining ikkinchi shaxs birlikdagi shakli fe'l negiziga teng o'qi kel yur so'zlar ba'zan ularga gin qo'shimchasi qo'shiladi o'qigin yurgin kelgin so'zlagin fel mayllarini biz to'rt xil dedik xabar mayli ish harakatning uch zamondan birida bajarilishi yoki bajarilmasligini bildiradi uch zamon qo'shimchasi qo'shiladi masalan angladim ko'ryapsan bormoqchi ekan buyruq istak mayli ish harakat haqida buyruq istak maslahat iltimos ma'nolarini bildiradi ye ay lik i -sen -sen masalan, okay. say, okay -lik -lik gen, sin sinlar qo'shimchalari qo'shiladi masalan o'qiy yozay o'qiylik yozaylik aytgin borsin kabi shart mayli ish harakatning bajarilishi uchun undan oldin bajarilishi shart bo'lgan harakatni bildiradi masalan sa sam sak sangiz salar qo'shimchalari qo'shiladi masalan kelsa borsam kelsangiz ko'rsalar maqsad mayli ish harakatni bajaruvchisining maqsadi niyatini bildiradi moqchi qo'shimchasi qo'shiladi masalan bormoqchiman aytmoqchisan o'quvchilar endi e'tiboringizga mustaqil ish o'zlik va majhul fe'l nisbatlarini ma'nosiga ko'ra aniqlang va ularni ikki ustunga ajratib yozing bu qiy chuv orqasidan mehmonlarga quyuq suyuq berildi olam hayolga tafakkurga berildi ikkala gapdagi berildi fe'liga e'tibor qiling va ustunlarga ajrating keyingisi otabekning hayoli bo'lindi yong'oq ikkiga bo'lindi navbatdagi gaplar parda yopilishi bilan zalda qarsak ko'tarildi yerning unumdorligi ko'tarildi tekshirib oling o'zlik nisbat olam xayolga tafakkurga berildi otabekning hayoli bo'lindi yerning unumdorligi ko'tarildi majhul nisbat bu qiy chuv orqasidan mehmonlarga quyuq suyuq berildi yong'oq ikkiga bo'lindi parda yopilishi bilan zalda qarsak ko'tarildi mashqlarni shunday bajargan bo'lsangiz barakalla davom etamiz endi sizlarga kim chaqqon o'yini rasmli jumboq rebuslarning javobini toping endi tekshirib ko'ramiz yetti o'lchab bir kes ona bola gul bilan lola barakalla e'tiboringiz uchun test savollari shart maylidagi fe'l qaysi misolda berilgan a shunday o'lka doim bor bo'lsin dasta dasta gullar keltirsin b qayerda kurash bo'lmasa u yerda o'sish bo'lmaydi v u shirin tush ko'rganday uyg'ondi mayus g bolalar maktab stadioniga yugurishdi to'g'ri javobimiz b qayerda kurash bo'lmasa u yerda o'sish bo'lmaydi navbatdagi savolimiz birgalik nisbatdagi fe'l qatnashgan qatorni aniqlang a qizg'in tabriklardan keyin kechaning rasmiy qismi tugadi b xuftondan so'ng yigitni chaqirtirdi v mehmonlar ko'prikdan o'tishdi birin ketin choyxona tomon yurishdi g yuziga tushgan qamchi zarbidan yerga yiqildi to'g'ri javobimiz v mehmonlar ko'prikdan o'tishdi birin ketin choyxona tomonga yurishdi testlarni shunday bajargan bo'lsangiz barakalla navbatdagi topshiriqli savol ushbu savollarga javob toping halol rizqni va uni qadrlashni qanday tushunasiz mehnat va mashaqqat bilan topilgan barcha narsa halol va qadrli bo'ladi keyingi savolimiz xudbinlik tamagirlik insonda qanday paydo bo'ladi deb o'ylaysizter to'kmay jon koyitilmasdan topilgan pul kishini halol mehnatga bo'yin bermaydigan xudbin tamagir qilib qo'yadi endi javoblaringizga diqqat qilib fe'l mayinlarini aniqlang qadrli bo'ladi qilib qo'yadi fe'llari xabar maylida ofarin o'quvchilar qadrli o'quvchilar mehnat mashaqqat halol rizq bilan hayotda umr guzaronlik qilgan ko'plab insonlarni sanab o'tish mumkin hozir esa sizlarga quyidagi matnni taklif qilaman bunda shunday mehnat va mashaqqat bilan adabiyotimiz darajasini yuqori pog'onaga ko'targan buyuk namoyondalar timsoli ko'z oldingizga keladi hozir sizlar bilan birgalikda matnni o'qiymiz sizlarga topshiriq muallifning ijodkorga bergan buyuk bahosi ifodalangan o'rinni aniqlang odamlar bor o'tgandan keyin unutilib ketadi odamlar bor o'tgandan keyin ham yashayveradi oybek esa qancha uzoqlashsa shuncha yaqinlashyapti uzoqlashgan sari qadri oshyapti uzoqlashgan sari odamlar mehri uni bag'riga tortyapti uzoqlashgan sari ovozi tiniq yorqin eshitilyapti olimlarning dalolat berishicha hozir osmonda chaqnab turgan sonsiz yulduzlarning ko'pi ming yillar oldin so'ngan ammo ularning shulasi haligacha kelib turibdi oyibek jismonan so'ndi lekin uning dahosi taratgan shula dillarimizni hamon yoritib turibdi men ana shunday buyuk zot bilan ko'p suhbatlarda bo'lganimdan g'ururlanaman shunday allomaning nazari tushganidan quvonaman said ahmad matnga e'tibor bergan bo'lsangiz shoir oybek hamda said ahmadlarning timsollari ko'zimiz oldida namoyon bo'ldi muallifning ijodkorga bergan buyuk bahosi ifodalangan o'rinni aniqladingizmi oybek jismonan so'ndi lekin uning dahosi taratgan shu'la dillarimizni hamon yoritib turibdi men ana shunday buyuk zot bilan ko'p suhbatlarda bo'lganimdan g'ururlanaman shunday allomaning nazari tushganidan quvonaman adabiyotimizdagi shoir yozuvchilarni o'zaro bir biriga aytilgan iliq so'zlarini ko'p uchratish mumkin hozir esa sizning e'tiboringizga abdulla qahorning said ahmadga aytgan fikrlarini havola etmoqchiman said ahmad bundan ko'p yillar muqaddam qo'liga adabiyot tanburini olib chertganda qo'li, qoli kelishganini ko'rib yaxshi sozanda bo'lib yaxshi yaxshi mashqlar chalishni orzu qilgan edik shu orzu ushalib ketayotibdi ufromani uning ilhom va mahorat bilan chalgan mashqidir sozanda ba'zi pardalarga ortiqroq nolish berib yuborgan bo'lsa buni hayajon natijasi deish mumkin abdulla qahor said ahmadni o'z so'zlari bilan aytganda bular ikkala yulduz so'lmas yulduzlardir ularning shulalari bizning dillarimizni hali ko'p yoritadi qalbimizda abadiy yashaydi navbatdagi topshiriq o'sha berilgan matndan fe'llarni topib qaysi zamonda ekanligini aniqlang unutilib ketdi o'tgan zamon qo'shma fe'l yashayveradi o'tgan zamon sodda fe'l yaqinlashyapti hozirgi zamon sodda fe'l oshyapti hozirgi zamon sodda fe'l tortyapti hozirgi zamon sodda fe'l eshitilyapti hozirgi zamon sodda fe'l so'ndi o'tgan zamon sodda fe'l kelib turibdi o'tgan zamon qo'shma fe'l yoritib turibdi o'tgan zamon qo'shma fe'l g'ururlanaman hozirgi zamon sodda fe'l quvonaman hozirgi zamon sodda fe'l topshiriqlarni shunday bajardingizmi barakalla darsimizni xulosasida shuni aytish mumkinki ilm va mehnat halol rizq topishning barcha bunyodkorlik ishlarining manbaidir halol rizq baxt kalitidir uyga vazifa matndan olgan fikrlaringiz asosida halol rizq mavzusida kichik esse yozing matndagi fe'llarni topib ularning zamonini va qaysi nisbatga tegishliligini aniqlang dono va bilimdon o'quvchim sizdan doimo mas'uliyatni faollikni va ijodkorlikni kutib qolaman siz barcha topshiriqlarni zo'r ishtiyoq bilan bajarasiz degan umiddaman shuning bilan darsimiz nihoyasiga yetdi kelasi darsda uchrashguncha xayr omonlikda bo'ling